Tecli mi? Assalamu aleyküm hocam. Aleyküm assalam. Ne vakti usta? Önce keç yakıp gitti. He ona. Yüreğim yapacak o dizi. İşim sar köpürdü. Lakin sağındım. Beni sağın değil mi? Ya ki kelinli mi? Albatta sizni sog'indim de. Çünkü bel to'la bola, ko'cha to'la ayol ona topilmaydi. Rahmat bolam. Boringizga shukr. Ona, turamiz mi endi? Qorin ochib ketdi-ku. Voy, men hozir. Men bolamdan roziman. Sen ham rozi bugun. Onasi, onasi. Labbay dadasi. Ovqating tayyor bo'ldimi? Qorni ochib ketdi-ku. Tayyor dadasi. Dadasi, bugun sizni har galgidan ham ko'proq sevdim. Yo'q, nima uchun? Axir maqsadimiz onalarni rozi qilishku. Ilohim, tarbiya qilayotgan farzandimiz ham kelajakda xuddi sizga o'xshasin. Siz oyijonni qanaqa parvarish qilib olib yurayotgan bo'lsangiz, kelajakda farzandimiz ham meni xuddi shunaqa olib yursin. Zero bu dunyo qaytar dunyo. Axir aytishadi-ku, nimani eksang shuni o'rasan deb. To'g'rimi? Bilasanmi? Negadir onamning ko'zlarida seni ko'raman. Bola qornim ochib ketdi ya. Bilasiz. Negadir onamning ko'zlarida seni ko'raman.